Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz avtovokzaldan Moskvadan Toshkentga qarab yo'lga chiqib ketmoqda, akalar. Kelarlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilasizlar, akalar. Mana, aziz vatandoshlarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketyapti, akalar. Mana Uztrans avtobuslarimiz, davlat tomonidan qo'yilgan avtobusimiz mana, aka. Ekranlar ishonchli raqamlarni qilamiz, bemalol telefon qilaveringlar, akalar. Mana akalarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketyapti, akalar. To'g'rimi, aka, nima dedingiz? Yoqdimi, aka? Avtovokzaldanmikan, O'zbekiston avtobusimikan, aka? Zo'r, aka, yoqdimi, aka? Vatandoshlarga nima deysiz, aka? Kelishaversinmi? Kelishaversin. Gap yo'q, aka, sog' bo'ling. Mana akalarimiz, xudo xohlasa, yo'lga chiqib ketmoqda mana, aka. Ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar mana. Aka, ukalarim, ichki holatlarini ko'rsatib beraman mana, akalar. Mana avtobuslarimiz ideal holatda, aka, ukalar. Konditsioner, hammasi bor, aka, ukalar. Ehtiyot bo'linglar, eshiklar ochiladi. Keyingi bekat Sobir Rahimov deganida mana, aka, ukalar, kelaverasizlar mana. Sog' salomat bo'linglar. Yana bir marta sog' salomat bo'linglar, aka, ukalar. Adashmanglar, aka, ukalar, ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yaman. Moskva и O'zbekiston, Toshkent nomerlarini qo'yaman, aka, ukalar.